Yakın kullarda öz koliz bilen uşaysız. Keyfiyatiz yakışıktıra verin bizden. Hujjatlari so'rashdi. Mana shay qilib turibmiz. Mayli ko'rishamiz, boradigan joylarim ko'p. Ana o'zini akademiklikka qo'yibdimi? Bu buzoqni yugurgani somonxonagacha. Akademiklik tushib qoldi bunga. Bozor ko'rmagan u, epla olmaydi. Hatto xotinim ham meni pulim uchun yashaydi. Pulim bo'lmasa, bir tinga ham olmaydi. Ha, rosta. Shu eshitishimizcha noqonuniy xotini, bolasi bormishmi? Ha? Afsus, qayerdan olasiz bunaqa gaplarni? Lola opa, o'g'limdan boshqa hech kimni qo'ymagin deb tayinlagandingiz. Bir ayol kepti. Ismi Oydin ekan. Kirsinmi? Sizni ancha qidirdim. Axiri xastaligingizni eshitdim. Ko'rib ketay deb kelgandim. Rahmat. O'g'lingiz yaxshimilar? Rahmat. Qizlaringiz yaxshi o'qishyaptimi? Rahmat. Yaxshi. Oydin, bemor deb andisha qilib o'tirmang. Nima maqsadda kelgan bo'lsangiz, bemalol gapiravering. Lolaxon, shunday sharoitda, shu mavzuda gap ochishim ham juda ham noqulay. Sizdan uzr so'rayman. O'zingiz ham balki xabaringiz bordir. Mishmishlar shamoldan tez uchadi. Xullas, meni turmush o'rtog'im, sizni mahalladoshingiz Oybek aka nomzodi rektorlikka qo'yilgan nomzodlar ichida bor. Maziz bo'lmayaptimi? Yaxshiman. Gapiravering. Xullas, ustidan prezident devoniga, oliy ta'lim vazirligiga ketma-ket xatlar yozilib yotibdi. Matbuot yopdi. Norasmiy xotini va noqonuniy o'g'li bor deb. Siz shu gaplarga ishonasizmi? Shuncha yillik turmush o'rtog'ingiz. Sizdan yaxshiroq hech kim bilmaydi Oybekni. Men-ku ishonmayman. Bo'lmasa bu mushmushlar qayerdan? O'zingiz yaxshiga ishonasizmi? Ha, ishonaman. Albatta ishonaman. Lekin shu yerda to'xtang. Unda nega meni oldimga keldingiz? Lola, faqat siz mana shu mishmishlarni oldini kesa olasiz. Qanaqasiga? Siz oliy ta'lim vazirligiga, prezident devoniga hammasiga raddiya yozishingiz kerak. Meni Oybek Toyirov bilan hech qanday shaxsiy aloqam bo'lmagan deb. Men bu mavzudagi gapni har qayerda, har kimni oldida tasdiqlayman. Nega menga bunday qarayapsiz?
Lola, siz menga chin dildan aytdingiz. Rostanam, bu gaplarda jon bormi? Agar zarachi haqiqat bo'lsa, shaxsan men bu gaplarni izini izlab yurmayman. Hech qachon, hech narsa uchun kurashmayman. Otabek chindan ham erimni o'g'li bo'lsa-yu, u kishi buni tan olmay vijdonsizlik qilayotgan bo'lsa. Eriz Oybek. Mutlaka bunaqa izolmaz. U hech qachon sizga xiyonat qilmagan. Menga ishoning. Nega shu qadar ishonch bilan aytyapsiz? Siz qayerdan bilasiz? Ayol ayolga shunday dedim. Ishoning. Ayniqsa. Hayot shamma sonay deb turgan ayol aytganda mutlaqo ishonmoq kerak. Qo'ying, unaqa demang. Hayotda qanaqa mo'jizalar bo'lmaydi. Hali tuzalib ketasiz. Yaxshi niyat qiling. Rahmat. Sizga Xudodan shifo so'rayman. Rahmat, tuzalib keting. Otabek. Oybek ham o'g'li emas. Shundaymi? So'zimga ishoning. Axir. O'zingiz ham shunga ishongingiz kelyapti-ku. Rahmat sizga. Bu qanday bedodlik, ha? Hamma shodlik, g'alaba Oybekka-yu. Borstam alam bizgami, ha? Akademiyaning muxbir a'zosi bo'lgani yetmagandek, endi uning nomzodi rektorlikka qo'yildi. Shoshma. Menga qara. Nomzodi qo'yildi degani, rektor bo'ldi degani emas u. Baribir. Bu gal ham bizni dog'da qoldirib ketdi. Agar rektor bo'lib qolsa-mi? Birinchi navbatda bizni tagimizga suv quyadi. Bilaman. Lekin bu gal bolani ishga solamiz. Qayoqdan topasan o'sha bolani? Ona bola o'sha voqeadan so'ng qayoqqadir ko'chib ketishgan, qayoqqa bilmayman. Ularni manzilni qidirib topganman. Ha. Busnikiga qishloqqa ketgan. Xo'sh, lekin onasi og'ir xastalik tufayli vafot etibdi. Bolani oldiga to'g'ri boramiz. Seni otang Oybek Toyirov, hech qanday harbiy otang yo'q deb o'qitiramiz. Olib kelib institutda to'polon qildiramiz. Bilmadim, bilmadim. Lekin baribir Oybek Toyirovni yiqitish rejasidan qaytganim yo'q. Oliy ta'limgami, prezident devonigami, yana allaqancha joylarga xat uyushtirasan. Xo'p. Gajjakdor qilib qo'l qo'ydirasan. A kim tekshirib o'tiribdi? To'g'rimi? To'g'ri. Yotib qolguncha otib qoldingsha. Ha, barakalla. Barakalla, barakalla. Axir harakat qilishimiz kerak. Ha. Tomchi toshni deshadi. To'g'ri aytibmi? Qani boshlachi. Xo'p. Barakalla. Men senga ishonaman. Boplaymiz. Bor. Ey. Ishing puxta bo'lsin. Xo'p, tushundim. Nazarimda hammalari bitta xonaga o'tirib olib, sizning ustingizdan dumaloq xat yozish bilan ovora.
Xatlarning asosiy qismida sizni axloqsizlikda va norasmiy xotiningiz va bolangiz borligida ayblashmoqda. Shuning uchun uzr, biroz noqulay bo'lsa ham, rafiqangizni ham chaqirtirdik. Bu gaplarda asos bormi? Ular xatlarida hatto aniq ism, familiya, manzilni ham ko'rsatishgan. Hayron qoldik. Lola va Otabek deyishganmi? Siz bilasizmi? Lola Oybekani mahalladoshi. Ular bolalikdan do'st bo'lishgan. Gap shundaki, uni turmush o'rtog'i harbiy bo'lgan. Kasb taqozosi bilan shahar-shahar yurgan. Lola u bilan yurishga yaramagan. Ya'ni sog'lig'i ko'tarmagan. Yaqinda bu ayol vafot etdi. Vafot etishidan avval menga xat yozib qoldiribdi. Mana, xatni sizga beraman. O'zingiz xulosa chiqaravering. Oydinxon, siz bilan ko'p yillik qadrdonmiz. Mening sanoqli kunlarim qoldi. O'g'lim Otabek juda iqtidorli bola. Otasi harbiy kishi. Men u insonga munosib rafiqa bo'la olmadim. Endi u kishining o'z oilasi bor. Siz ham, Oybekka ham bag'ri keng insonsizlar. O'g'lim hayotda yo'lini topib olishiga yordam bersangiz, iltimos. Lola. İmzo. Sanasi. Pasport nusxasi ham hatto ilova qilingan. Oydinxon, bilishimcha siz yo'l sozsiz, a? Yo'l ustalarining ustozi degan unvoningiz ham bor, a? Ha, bor. Sizdan juda yaxshi huquqshunos chiqaradi. Faktlar bilan mixlab qo'yibsiz. Sizga tuhmat qilayotganlar og'zini ham ocha olmaydigan bo'lib qolibdi. Oybek Qodirovich, siz ham bu xatdan xabardormidingiz? Yo'q. Men bu kishiga aytishni lozim ko'rmadim. Chunki oilaviy ahvolimizdan xabaringiz bor bo'lsa kerak. Shu kunlarda katta yo'qotish bo'ldi. Yaqinda Oybek akamni akalari Odil akamiz dunyodan o'tdilar. Xabarim bor. Gap bunday. Avtomobil yo'llari instituti rektorligiga nomzodlar ko'rib chiqilyapti. Bu yerda sizning ham nomzodingiz ko'rsatilgan. Hozircha bu haqda hech kimga hech narsa demang. Albatta. Biz bu masalada mahkammiz. Bilasizmi, rektorlik lavozimi ham nihoyatda katta mas'uliyat. Birov bu lavozimga faqat o'zining shaxsiy manfaatlari uchun cheksiz imkoniyatlar eshigi ochildi deb qaraydi. Lekin haqiqiy fidoi insonlar esa yurtga xizmat qilish imkoniyati yoshlarimizni yanada bilimli, komil insonlar qilib tarbiyalash uchun berilgan katta imkoniyat deb biladi. Rektor bo'lgan odam o'z institutining barcha tekis, notekis joylarini aniq ravshan bilishi kerak. Shunday. Siz yaxshilab o'ylab ko'ring. Xo'p. Keyin kezi kelganda uchrashib, vaqt soati bilan yana bafurja gaplashamiz. Xo'p. Rahmat sizga. Xo'p. Salomat bo'ling. Mayli, xayr. Xayr. Xo'p. Oydin. Bu xatni siz
O'zingiz uyushtirdingizmi? Voy, qiziqsiz, Oybek aka. Hayot bilan vidolashayotgan ayoldan shunaqa xat so'rash darajasida shafqatsiz ayol deb o'ylaysizmi xotiningiz? U kasal yotganida ko'rgani borgandim va dildan u bilan suhbatlashgan edik. 2-3 kundan keyin bir ayol kelib mana shu xatni berib ketdi. Men o'z umuman bu savdodan boshim qotib qoldi. Hayronman. Dadasi, keling mana shu sinovli kunlarda bir-birimizni yonimizda turaylik. Boshqa hamma gap-so'zlarni ikkinchi darajali narsalar deb hisoblaylik. Men juda baxtliman. Ustoz, ke. Mana qolgan arizalar. Yaxshi. Ha, sizni bir yigit so'rab kelibdi. Talabalardanmi? Yo'q, uzoqroq joydan kelibdi. Ismi Otabek ekan. Otabek? Ha, shunaqa. Chaqiraymi? Chaqir, kirsin. Otabek. Lolaning o'g'li. Faqat Lolaningmi? Assalomu alaykum, domla. Ye. Mumkinmi? Keling, Otabek. Yaxshimisiz? Qani, marhamat. Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Qayerga joylashdingiz? Hozircha onamni qarindoshlarinikiga. Hmm. Oyim rahmatlik institutni tugatib, 3-4 yil malakamni oshirgandan keyin sizni rafiqangizga uchrashimni tayinlagandilar. Lekin ularni topa olmadim. Bu yerdagilar sizga uchrashimni maslahat berishdi. Sizni bezovta qilmadimmi? Nega endi? Yaxshi qilibsiz. Oyingiz bilan biz bilaman. Oyim hammasini gapirib berganlar. Rafiqangiz bilan yaqin dugona bo'lishgan ekan. Ha, shunday. Ruxsat bersang, sen sirab gaplashsak. Men o'zimga yaqinlar bilan shunday gaplashaman. Bemalol, domla, bemalol. Endigi niyatlaring qanday? Shu ilmiy ishlarimni davom ettirsam degandim. Qaysi sohada ishlayapsan? Dvigatellar sohasida. Siz qishloq xo'jalik mashinalarining dvigatellarini bizni mintaqaga moslashtirish bo'yicha ishlagan ekansiz. Oyim menga sizni darsliklaringiz va sizni mukofotlaringiz to'g'risida juda ham ko'p gapirardilar. Hattoki siz yozgan kitoblarni ham olib berardilar. Men tanlagan mavzu ham shunga yaqin. Mehnatdan qochmayman. Yo'llanma berib, biroz ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlasangiz, bas. Albatta yordam beraman. Seni eng yaxshi shogirdlarimdan biriga qo'shib qo'yaman. Yaxshi bo'lardi. Birga ishlaymiz. Bizda keyingi yillarda ancha sifat o'zgarishlari bo'ldi. Muhtimiz senga yoqadi deb umid qilaman. Albatta yoqadi. Hozir bunday qilamiz. Biznikiga boramiz. Xo'p. Oydin opang bilan. Aha. Qizlarim bilan tanishasan. Rahmat. Ana undan keyin qolganini hal qilamiz. Nima deding? Mayli. Bo'lmasa ketdik. Ha? Yaxshi. Oydin, Dono kim bor? Mehmon keldi. Assalomu alaykum, dadajon. Yaxshi keldingizmi? Bering. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Otabek, labbay. Kirmaysanmi? Rahmat. Kel. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oydin onasi bu Otabek. Otabek. Ha, Otabek. Lola. Ha, Lola. Otabek bu Oydin opang. Bu esa qizlaringiz. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz. Savodda. Rahmat. Oshdimi? Keling. Keling, rahmat. Qani, qani. Rahmat. Qani Otabek, o'tir. Oyjon, sizga yordam beraymi? Qizim. Mana shu bizni kulba. Ha. Shinamgina ekan. Osh hozir tayyor bo'ladi. Ha, yaxshi, yaxshi. Qizlar, kelinglar. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat.
İşleriniz yaxşı mı? Ha, rahmat. O'zingiz yaxshimisizlar? Kela qol. Ha, rahmat. Otabek aka, o'qiysizmi? O'qishni tugatdim. Politexnika institutining mexanika fakultetini. Endi ilmiy ish qilsam degandim. Bu onamning ham orzulari edi. Onam Oydin opa-ni oldilariga borib, meni iltimos qilganimni aytsang, albatta yordam beradilar degandilar. Shunga kelgandim. Lola, ajoyib ayol. Oydin, choy. Alloh rahmat qilsin. Albatta ilmiy ish qilasiz, Otabek. Biz qo'limizdan kelgancha sizga yordam beramiz. To'g'rimi, Oybek? Ha, albatta. Mening ham onam fan doktori bo'lishimni ko'rishni orzu qilib, afsus ko'rolmay o'tib ketdilar. Buni qara. Seni ham onang ilm bilan shug'ullanib, olim bo'lishingni ko'rishni orzu qilgan ekan. Armonda ketibdi. Onalarimizning qismati bir-biriga juda ham o'xshar ekan. Ha. Dadajon, qarang, hatto Otabek ham sizga o'xshab ketar ekanlar, a? Oyjon? Ha, rostdan ham. Men hozir. Men sizga yordam beraman, oyjon. Bilasizmi, singlim? Men dadangizni izlardan borib, xuddi dadangiz kabi olim bo'lmoqchiman. Maqsadimiz o'xshash bo'lgani uchun balkim ko'rinishimiz ham o'xshasa kerak. Mana, osham tayyor. O, haqiqiy toshkentcha osh bo'pti o'zi ham. Yo'q, xorazmcha. Xorazmcha. O'zi oshi ham turlari ko'p bo'ladi-da. Olinglar. Sharofjon, yaxshimisiz? Ishlar yaxshimi? Biz yaxshimiz. Assalomu alaykum, domla. Va alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Domla. Ha? Otabek sizlarni juda qadrlaydi. Kiyo qilsangiz bo'lar ekan. Ha. Opa. Ota-onamizdan bizga faqat ilmga muhabbat emas, balki har bir narsaga erish uchun kurashgan meros bo'lib o'tgan shekilli-ya. Nega bunaqa deyapsan? Mana siz. Moskvaga o'qishga kirdingiz. Oradan bir yil o'tmasdan ota-onam sizni yonlariga chaqirib olishdi. Ha. Toshkentga o'qishingizni ko'chirib o'tish uchun rosa qiynaldingiz. Ba'zilarda bu jarayon juda ham oson kechadi. Siz rosa qiynaldingiz, opa. Chunki biz Toyiriflarmiz. Toyiriflarga hech narsa onsonlikcha g'oyibdan berilmaydi. Mana sen, maktabni 10 yil a'lo bahoga o'qib, oltin medalga da'vogarlardan biri bo'lgansan. To'g'ri. Xalq ta'limiga imtihon topshirishda 4 baho olganingdan keyin dadamni jahllari chiqib ketib, ortingdan borib, hay'at a'zolariga bahoing aslida 5ligini isbotlab berganlardan keyingina oltin medal olganding. Institutga kirishimchi? Matematikadan 4 qo'yishgan. Esingizdami? Imtihon raisi Mahamajonov ro'yxatga qo'l qo'yib, familiyamdan tanib qolgan. U kishi dadamni iltimoslari bilan avval 2 marta norasmiy imtihon olganlarida 2 galam 5 olganman. Ha. Bu familiyaga adolatsizlik qilib bo'lmaydi deganlarichi? Rosa suyinganman, opa. Bilasizmi, opa? Takror olgan 5 bahoimdan ko'ra familiyamiz adolat timsoliga aylanganidan quvonganman-da. Mana endi Toshkent xalqaro iqtisodiyot va diplomatiya oliygohida o'qiyapsan. Sizning ham ikkinchi mutaxassisligingiz iqtisodchi-ku? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Keling, oyi. Oyjon. Shu dadam Otabek ismli shogirdlarini kuyovingizdan ham ortiqroq yaxshi ko'radilar-a? Opa, bizdan ham ko'proq deya bering. Nega unaqa deyapsizlar? Ha? Saodat, bilsan-ku, senga dadang qanchalar suyunadilar. Qizalog'ing bilmay meni dorim ichib qo'yganida dadangni ko'ziga dunyo qorong'i ko'ringani esingdami? Farzandlarim nevaramga xudo asrasini bir gap bo'lsa hayot butun mazmunini yo'qotar ekan deganlari esingdami? Seni-chi, dona? Kenjatoyim
erkatoyim deb yeri ko'kka ishonmaydilar. Otabek meni rahmatli dugonamni o'g'li. Onasi uni taqdirini menga ishongan. Men iltimos qilganim uchun dadang bu yigitga boshqacha mehr bilan qaraydi. Axir o'zingizlar Otabekni akida yaxshi ko'rasizlar-ku? Kelmay qo'ysa dadangni tinch qo'ymaysizlar-ku? Otabek ekan nima? Bizdan araz bo'ldimi? Nega kelmayaptilar deb, ha? Qani, boringlar, ishingizni qilinglar, borib qolinglar. Keling, men olib ketay. Ma. Erkin Sattarovich. Erkin Sattarovich, shoshmay turing. Erkin Sattarovich. Nima, Erkin Sattarovich? Shuncha pullarimni ko'kka sovurding. Baribir hech qanday topshirig'imni uddalamading. U hamma niyatiga erishdi. Akademik bo'ldi, fan doktori bo'ldi. Mana endi rektor bo'ladi. Men esa o'sha fan nomzodligimcha qoldim. Ming la'nat senga-yam, o'shanga-yam. Xalonga ko'rsatamiz. Shoshmay turing, menda bitta reja bor. Shuncha rejalaring chippakka chiqdi. Endi bunisi ish berarmidi? Beradi. Bunisi aniq ish beradi. Agar shu ishingga ish bermasa, Oybek Toyirovni bir yoqlik qilmasang, men seni o'zim bir yoqlik qilaman. Tushundim. Tushundingmi, buldog? Tushundim. Xo'kiz. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Ha, tinchlikmi? Ustoz, siz kurashib-kurashib charchashdi degan dushmanlaringiz bir joyda kutib o'tirishgan shekilli. Yana nima bo'ldi? Ustoz, bu qip-qizil tuhmat. Bu gapga sizni bilgan birorta odam ishonmaydi. Biz bu gazetani siz kelguningizcha yirtib yo yoqib yo'qotgan bo'lardik. Lekin sizga u yoq bu yoqdan aytsa xabardor bo'ling dedik. Otabek. Otabekni o'zi bildimikan? Ko'rsa qanday qabul qiladi? Yosh yigit. Biz kinoyimni izladik. Chunki sizning qizingiz Saodat opa buni oyimga aytish kerak. Otabek akam oyimni dugonasini o'g'li dedilar. Yaxshi qipsizlar. Ustoz, siz xavotir olmang. It xuradi, karvon o'tadi deyishadi-ku axir. Bu safar xurib kena qo'yishmadi. Tishlashibdi ham. Mayli, sen ishlarni qilaver. Shot me.
onunga nima qildi? 4 kundan beri qarz so'rab bormagan eshigim qolmadi. Nima ilm olami bedarvozami? Простите, а что с его личностью? Bu masalani o'zimiz hal qilamiz. Sizningcha biz ahmoq ekanmiz-da. Suymaganga suykaladigan odatim yo'q. Nimaga siz birdaniga arazlashga o'tib oldingiz? Shunga. Kimdir oyoq emas. Til bilan yurar. Kim bu taday bo'zlaydi? Kimlardir kular. Ona yer shularga hayratlab turar. Ona yer shularga hayratlab turar. Buni umr derlar. Kunduzni Yaxshisi bu haqda tortishib o'tirmaylik. Sen menga tegma. Men senga tegmayman, deng. Xada. Nima, men shartlashilgan puldan quruq qolamanmi? Olasan pulingni. Bu gapni Oydinga aytish kerakmi-kin? Yig'lama. Siz hozir birinchi o'rinda o'zingizning sog'lig'ingiz haqida qayg'uring. Qabul qilish qilmaslik sizning ixtiyoringizda. Vijdonim buyurganini qildim. Uchib kelarmidi? Raqiblarim ko'pim, shukr omonman. Xalqim xizmatiga shayman hamonman. Men sendan rozi emasman. Sen kimga aql o'rgatyapsan? Men xomxatali ishchi. Qabul qila olmayman. Tez yordammi? Tushundingmi, bilib qo'y. Tushundim. Raqiblarim ko'pim, shukr omonman. Xalqim xizmatiga shayman hamonman. Yaxshiga yaxshi yovga yomonman. Yaxshiga yaxshi yovga yomonman. Umrimning boricha xalqim tomonman. Buni umr derlar. Kunduzli Shodlik qayg'uli.